Siziñ shu 75 yoshingiz bilan, Bekapamning 63 yoshi bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Mana shu Alloh taolo sizlarning orzularingiz shu yoshlarni qutlash bo'ladigan bo'lsa, mana shu bugun shu qutlash orzungizga yetibsiz. Bundan buyog'idagi orzularingizga yeting. Rahmat. Sizning shu bog'alaringizga, aqtiqlaringizga, hammalaringizga shu sizning yoshingizni bersin, bular ham niyatlarına yetsin. Hamisha maqsadingiz ro'yobga chiqib, bog'alaringizning oldida sog' salomat bo'laversin. Sen de boshqa solishtiring. Qarab. Ichida yaxshi. Yaxshi bo'lmasa unda sog'lik, salomatlik vaqti qo'shchiligimiz uchun. Bo'sh dema, axir pishib qoladi. Rahmat. Endi gurung boshla. Shu bizam yaxshi yomon har turli qiyinchilik kunlardan ko'rdik. Xudoga shukur, mana bugungi kunga kelib bizlarga farzandlar ham voyaga yetib shundoqchi bir bizlarning etgan mehnatlarimizni e'tiborga olib, bizlarning oldimizga bir xizmat etib, shundoq etib bizlarni yodlayotgan ekan, bularga da katta umr, baxt, saodat tilayman. Baxtli bo'lsinlar. Bekapa siz ne? Rahmat bağalarga, minglarcha rahmat. Xudoyim mening kunimga kun bergay bularga da. Aqtiq cho'g'liq ko'rgay, murodina yetgay. Xudoyim murodlarına yetib, murodi maqsadına yetib, otasining yo'lini bergay bularga da. Al endi sen so'yla, ayt bir gaplar. Ya o, böyle söyleyeyim o zaman. Böyle söyle. Qara so'rmasa ama. Akama yana 100 yosh. Bir yandan bir injilmasin. Bizlardan baxtimizga sog' salomat yuraversin. Hech qachon bir injilmasin. Shu bizlarning elimizda shu davlatli bo'lsa, shu bizlar baxtli bo'lganimiz. Opamada uzoq umr, baxt, saodat, oilasida. Hammani uyida yaxshi kun vaqt qo'shib ko'rsin. Bo'ldi. Qo'llig'im bor. Ha. Yo'q. Mana. Yaxshi yerlardan qo'yadi. Sizlar Borim shu ishlaydi. Seni elda ichirish kerak bo'lsin, tushirish kerak. Shunda kulasan, shunda kulasan og'zingga. Shunda kulmaydan qarab qo'ydim, boshdan oyoq tortib o'tirdi. Men yo'ldosh. Qarashtiraman shaklda. Vaqtda bo'lib qoladi. Sabr sabr. Главное, sabr nereye gitti? Değil mi? Shunday bo'lsin. Bundan boshqa hamma juda kep ovqat yesa imkoniyati bor bari. Ava ha. Toza degan narsa. Uncha tushirma bizlarda. Ha, Xudirgan akangdan tushir oxiring bo'lmasa. Kelatxonda. Ha. Ovoqlar ana shu yerda boshida qazon boshida. Ha, ana shu. Xizmatkor yigitlar keldi mana. Xizmatkor yigitlar keldi. Tortadi, bir de tortib undan keyin ovqat beradi. Hozir ovqatlarni bir de o'tib ketadi. Bir ko'tarib ko'taraveramiz. Acaba ko'p bizlar. Aytma ularga. Ikkovini bir tushirib biriga ber. Ma ikkovini birov berib, Qaymog'im urjaq qo'ysin mana, ey. Duam bor deb turibdi, ko'rsat. Kulora, kulora. Hey, Mishga qalam dog'ida to'g'ri. Aydan sen qo'ysan. Sen qo'y. Ha. So'ylab turib shunga o'tirdim ya, qaraqchi deyapman. So'ylab kelib, ha. To'ylaringizda o'ynab kulib yetaversan kichkina bo'bag'im sunnat to'ylarini. Mudami to'ylar o'g'aylaringda. Qarindosh tug'an urug'larimizning Xudoyim bari baxt qo'chirib o'g'ay. O'ynab kulib yurgaysizlar. Shunday jimjit bo'lsa so'ylaganda tinchgina eshitasizlar-da. Hojatda bo'lmasa. Kecha bichara so'ylab o'tirib bir vaqt aytasizlar. Shuni aytib Xudoyim. Qara endi o'zing so'yla. Xudoyim ikkovida 100 yashab. Dedim, hava, itrolim. Hava deb boshqa o'tirma. Shuni chechemi bizda bo'lsa. Javlet tushirma, Javletni. Ana qarang, u binoga qarang. Bu yoqqa aniq qilib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Tushdi. Tushdimmi? Yo'ldosh akam niyatini to'y berib yotar ekan. Xudoyim hammani shunday to'ylarga yetiraversin. 100 yashasin. Hammani yetirsin. Hammani yetirsin. Ümidi bor bendani. Dedim yaxshilab tutacaqsan. Ana bu to'yga shunday niyat qilib kelgan odamlarning hammasini yetiravergay. Shu yo'ldosh akamning Ya Alloh akam uchun ham ana urzaylik, akam uchun amasin. Xudoyim 100 yillig'ida dashib o'tiravergaymiz. Og'zibirchilik etib, havo. Shuni o'zidan erishib, bizlar ham yuravergaymiz, yetalashib. Buning kundan bersin, yaxshidan bersin. Mana Bari chiqayaptimi niylarim? Hozir keldi ko'p. Boshqa yerga hech Aqliqlarning to'ylarini ko'rgan. Men bir so'rayim. Xudoyim yegan berganimning ulug' og'ay. O'rg'an to'ylarda tutib o'tiraverganmiz. Yegan bergan bog'larimning bariga minglarcha rahmat. Bu to'yda o'rtaga olib kelgan. Shu bog'larimdan minnatdorman, 1000 marta minnatdorman. Rahmat bog'larga. Bo'lgan Sutimni halollagan uka. Oq sutimni halollagan bog'lar. Bari sovug'ay bog'larimning, kelinlarimning, qizlarimning bari sovuq bo'lib Xudoyim sog' salomat bizlarni yoshimizni, kunimizni bergan shular. Ular uyda tushib turgan bolalar shularda bersin. Xudoyim opam yuzga chiqsin. Barimiz shu vaqtda yuraveramiz. Otamning bugun yosh to'yida quvonishman. Xudo xolasa, endi 100 yoshga chiqib, yana shunday yosh to'yida yuravergaymiz degan umid qilaman. Mana bugun otamning yosh to'yi ekan. Xudo xolab endigi 100 yoshga chiqqan vaqtimda da shunday to'ylar berib, hammamiz jamil-jam yurib yurgaymiz Xudoyim. Opam bilan. Mana bugun otam bilan opamning yubileyida o'tirgan ekanmiz. Hammamiz Xudo xolasa 100 yosh, 120 yoshlarga chiqqanda ham shunday to'ylarni o'tiraverganmiz. Bular Xudoyim ham Xudo siylagan, ham banda siylagan odamlar bo'lsin. Xudo siylasa yosh bergan, banda siylasa osh bergan degan. Bular ham bandaning, ham Xudoning siylagan inson bo'lib bağlarda shularning yo'lini bergan Xudo. Aynen öyle. Mana bugun enam, otamning shu oltin to'ylarini nishonlab o'tirgan ekanmiz. Bundan hammamiz xursandmiz. Otamiz uzoq umr, yaxshi yashasin, uzoq umr ko'rsin, 80 ga, 90 ga, 100 ga chiqsin. Bular bizlarga hamma vaqt kerak. Mana bugun otamning 75 yoshini nishonlab o'tirgan ekanmiz. Bundan hammamiz xursandmiz. Otam 100 yoshga chiqsin. Bizlardan shunday kunlarga akamlar, opamlar, chechamlar hammalari shunday yaxshi kunlarni ko'rsin degan. Otam bilan enam to'yimda yurgan ekanmiz. Ular hamisha baxtli bo'lsinlar. Eldimsa yuraversin, xizmatini yetaverik biza. Bugun otam bilan enamning oltin to'yida o'tirgan ekanmiz. Otam bilan enamga uzoq umr tilayman, baxtli bo'lsinlar. Bular mana 75 yoshida o'tirgan bo'lsak, endi 100 yoshlarga yetsinlar. Baxtimizga sog' bo'lsin. 75 yillik yubiley to'yida o'tirgan ekanmiz. Xudo xolasa shu enam bilan otamga uzoq umr tilayman. Hamisha sog' salomat bo'lib oldimizda yursin. Mayda buni topib ber. Mayda buni. İçin içkendan söyleyin. Elimizde salon. Bize çuqqa qaraydi. Vaqtlarni sog', vaqtlarni ko'p sog'larni yuravergan. Baharda Vaqti qancha qachon? O'zi yerdan kelar edi. Tushir. Qara endi kazan Ana endi beraver. Ay, ne bo'ldi? Kazanni ol bu yoqqa. Hazır salad, hazır. Ha, ne olsa bolsun. Kaç bardak? Dayana çay. Dayıqımız dayı. Ne olsa Dayıqa da ana bakan verin. Tabii. Tabii. Bir yana qara, apel olar. Ya Bana kazalarına düşür. Ne olsa soğusun. Ey, ketsin beri. Qara, hamma ko'tarib ustimda. Sen var. Qara. Ha? Niye qarasan? Yaxshi. Xudoyim shu Yo'ldosh xo'janing 75 yoshi yangidan 0.50 ga uzayib 105 o'g'ay. Iloyim. Hammamiz shunday yoshga yetkazavergay. Har kim topgani shu yubileyga buyuravergay. Hammamiz sho'raydi. Yubileyga kelganda, to'yga kelganda kech kelmagayday. O'g'ay. Xudoyim har kimning yaxshi niyati yo'ldoshi bo'lavergay. Amin. Men ham qo'shilib uchinchisi qaytib yo'lga tushib, yo'lga chiqib, keyin 75 ga chiqqan. Uchastkada tengamikman. Onun ham yılı qarakek, men ham yılım qarakek. Xudoyim manga da kelgusi shu vaqtlarga bir yosh to'y bermak nasib etgay, chalqib o'tirgaysizlar. Ava. Yana aytaman, xo'ja bir oltin odam. Bir o'z haqqına bir yaxshi odam. Shuning uchun xo'janing baxti yatmasin, ishi qaytmasin, oilasida bog'alari, aqliqlari, chovliqlari ham sog' bo'lsin. Xo'jaga yangidan bundan hurmati oshsin. Buni tashkil qilayotgan otajonga egan berganga 100 ming marta rahmat. Har kimning bolalari shunday bo'lib, otasini hurmat etsa, unga rahmat. Shuning uchun hammangni shu 75 emas, 90, 80, 85 yoshda yubileyingizda shu qatnashmoq hammangizga nasib etaversin. Shu odamlarning endigi yubileylargacha birovi kamaymasin, soni ko'payaversin. Har kim topgani yubileyga, to'yga buyuraversin. Rahmat. Erim rahmatli unashib yura olmay o'tirmasin. Hamisha bir o'tirib oldi, yaxshi gap gaplashamiz, yaxshi gap barchamiz kelishamiz, bir og'iz yomon gap o'tgan yo'q. Shuning uchun bu 75 yaqinlar shu 85 ga chiqaversin. 80dan sakrab, 90dan to'xtamay, aynan Alloh biladi. Alloh doim bolalar sog'lik salomatlik bersin. Shu Xo'jabang to'yina joylashgan ekanmiz. Birdek vaqt qo'chchilik, jon sog'lik, o'zbirchilik, el-kun paroqatchilik. Xudoyim Xo'jabang 100 yashasin. Beka bilan birga ego birga qartaysin. Oqtiqlarning to'yini ko'rsin. Zo'r. Ana endi bo'ldi shu. Kana shuning uchun birinchi marta eli yurtimiz paroqat bo'lsin. Hammada shunday istagani to'yga buyursin. Yo'ldosh Xo'ja bobomni shunday to'yinda o'tirgan ekanmiz. Qolgan bog'alari ham shunday yoshga chiqib to'ylarida o'tirmoq ma'am sizlarga nasib qilsin. Hammani shu yoshlarga yetavergan Xudoyim Yo'ldosh Xo'ja bobomga yana ko'p yil yashash borajag'ini elida xizmat etsin. Bo'lsin. Yo'ldosh Xo'ja hamisha og'ayli odam. Ava, atayi bo'yi kiyatirgan. Shuning uchun Xudoyim 75 ekan 100 yoshga chiqsin deb ne aytaman men? Ava. Ana shuni bilan oldik. Ana bo'ldi. Yo'q bo'ldi. Ne için ben? Ya bu bular bir bela etsin böyle. Rahmet. Bir oldu bir şuydu bu. Rahmet, rahmet. Yubiley to'yida 75 yillik yubiley to'yida o'tirgan ekanmiz. Shunday yubiley to'ylar bermak hammamizga nasib etsin. Bizlar Xudoyim yosh berib shunda o'tirganlar 100 yoshga yetaversin. Uyda o'tirgan ana shu yigitga da shunday nasib etsin, bolalarına da o'zine de. Hammamizga 100 yoshdan ziyod umr, baxt, saodat, to'y tomosha vaqt qo'shib bo'laversin. Apay, keng. Islomga, islom tush. Kichkina bolani olaveringlar. Rost, bugun bir vaqt qo'shilib shu quvonchli kunda o'tirgan ekanmiz-da. Otishlarga, momoylarga, Xo'jabomizga shu to'y etib berayotir ekan. Shu to'yda o'tirgan ekanmiz. Shu Xo'jabom uzoq umr, qolaversa ammama uzoq umr yashasinlar. Bola chaqasini 100 yoshdan chiqqandan shu to'y berib. Rahmat. Bugunlarni ko'rish hammamizga yetirsin Xudoyim. Shu 100 yoshni ko'rish hammamizga nasib etsin. 60 dan oshib, 70 ga yetib, 80 bilan 80 dan sakrab, 90 bilan to'qnashib, 100 yoshda Alloh taolo shu kunlarga muyassar etsa ko'rishdi. Sog' salomat bo'lib kelib, yana xizmat etavergaymiz. Sog' bo'lsinlar, bola chaqalarning baxtini qilib, isboti bilan nima bu? Yigit so'zidan, arslon so'zidan degan. Ay, malades, ana xalos. Mining, ana, puğa. Ana bu boshqacha. Yog'i hurmat qilib, shu marakani boshqarib, shunga bosh bo'lib yetib yurgan egam berganimizga katta rahmat. Vaqt bergay Xudoyim, shu umri ko'p bo'lg'ay, topqanlari to'ylarga buyurg'ay, o'g'li qizi ko'p bo'lg'ay, bog'alaridan iygiligini ko'rgay, bundan bizdan ham biza yaxshiroq hurmatli gullarni bog'alaridan ko'rgay. Do'st, qarindosh, tug'an, og'ayni, qo'shni barlarga minnatdorchiligimni bildiraman. Men ham shu bog'lar uchun shu umrimda shu kungacha har turli xo'rliqni, zo'rliqni ko'rib, har turli oqibatlarni ko'rib, bu bog'larga bosh bo'lib, voyaga yetirishda men ham hatto xizmatlar qilganman. Shu qilgan xizmatlarim uchun bu bog'larim mening shu etgan ishlarimni nazarda tutib, mening shu nesima manga shunchalik hurmat etib, bular ham meni tabriklab, shunchalik ma'raka maylis etib meni tabriklabdi. Bularga katta rahmat. Oilalarına sog' salomatlar bo'lsin. Muxbir bo'la. Bularning otasilari. Asta söyle, asta söyle. Yaxshimi? Ne balo? Yo'q. Nima Nega qaraylik? Leyli. Senning qana, senning qana. Voy, o qayda? Apa qayda? Qarab turing, qarab turing. Qayda? Voy, Ana. Qozon boshqalar tushib qolmaydi. Hey, yavaş turali emasmi? Yeri ko'rali. Menga qarab. O'g'lim tushdimi? O, men unday demadim-ku axir. Mana aytdi-ku. Odamlar o'zining sizga yaxshi o'qib. Shamratdi anaqa. Dayı ana batırga qilib bering. Buni so'rayman dayı. Bu deyin aytsam, boshdan yurak. Otam umri uzoq bo'lsin. Har qamiz har yil bir to'y berib boravergaymiz. Opam bilan ikkovida. Bo'lgan. Ko'p yashasin. Shu ko'p to'y bersin. Biz ham baxtimizga ko'p yashasin, shu ko'p to'y bersin, to'ylarni shu deb o'tiravering. Mana Grishchiyan bor, Grishchiyanning buni ular ham tezroq ulg'ayib ketsin. Shuning to'yida dim jo'shib yurik. Jo'shishning eli boshi bu. So'ngida hozircha qarab o'tiribsan, so'ngida ixtiyoring ishni bo'lsan, ishni qilib olsan, sana ruxsat. Hava. 100 ga kirsin, 150 ga kirsin. Bizlar ham shuning izini bosib boraverik. Men ham kirsin, 150 ga kirsin, ikkovi jip bo'lib yuraversin. Sonra tez-tez to'y beraversin, to'ylarida shunday jo'shib o'tiraverik. Jiyan yaxshilab qarab o'tir. So'ylar yaxshi, men ketadi. Qalay? Bizim bolang deydi bu. Ha? Sening bolangmi? Ey, qo'ysang a? Kimning bolasisan? Ha? Ay, so'ra, men bilmayman. Qara, menga beray, men ham bir olayim buni. Rostdan ham o'zimniki deganga netaverma. Bu bola bizlarning ham bolamiz bu. Ha? Ben menda shu bola bo'ldi o'zi. Ha. Ma, mana emchaklaringni em. Ma, otang to'ydirmay qo'yibdi, qo'ydima to'yinda. Ma, Botir xo'ja. Ha? Ma. Sen oldingmi? Yo'q, men olib tushmadim shuni. Shunimi? Men o'zi og'aylik emas, og'aylik bo'lganda amizg'onar eding-ku. Amizg'onar. Jonibekni bu yoqqa qarataverasizmi doim? Voy bola bu. Hop. Shu inson yashaydi. Bariga omada. Tayyor deganda itoat aylasa bo'lmaydi judo. Sen ham itoat aylagil Xudo. Hech kimsa chekmasin, chekmasin nido deganlar. Albatta mudom shunday quvonchlarning sherigi bo'lib yuraylik. Mudom mana shu akamizning sog'lig'i va salomatligi uchun olamiz. Rahmat. Rahmat. Baxtini otishlar, momoylar sog' Xudoyim shu 100 yillik yubileylarida shu saqallarimiz ko'ksimizga tushgan bir sochimizni yarim saqalam bo'lgancha ag'arar. Sog' salomat bir kasa nasib etsin. Baxtimizga shu otishlar, momoylar sog' bo'lg'ay Xudoyim. Orzu, umidlaringiz. Yaxshi, hava do'stlarim, shogirdlar, kasbdoshlar. Ichganingiz oq bo'lsin, hammaning ko'ngli pok bo'lsin, yeganingiz qo'y bo'lsin, hammaning uyindan Xudoyim shunday yaxshi kunlar to'y bo'lsin. Ay yashang, молодец, ana xolos. Endi o'rniga tushadi, ketdik esa. Молодец. Ha, yashang. To'y bo'lsin. Yaxshi. O'tir. Bize tushunib gerek. Choy qo'shadimi? Takazor qilarmi? Mübarek toy mübarek, toylarımız mübarek. Bugün şediyalı gündür, yaxşı köyler mübarek. Kamil qiladi tebrik, ili xalqim tebrik. Do'stlar ko'zlaringiz muborak, do'stlar sirdosh to'ylaringiz muborak. Muborak to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Bugün şediyali kundir, yaxshi kuylar muborak. Zo'rdan oldirdik qo'y. Kamerani dehqonlardan biri chiqsin. Kamil qiladi tabrik. Elu halqam tabrik. Kamil qiladi tabrik. Elu halqam tabrik. Tomoshalarimiz bo'lsin, o'yin maqomi bugun. Tomoshalarimiz bo'lsin, o'yin maqomi bugun. Muborak to'y muborak, to'ylarimiz muborak. Bugun shadiyoli kundir, yaxshi kuylar muborak. Bugun shadiyoli kundir, yaxshi kuylar muborak. Bolalarim, mana bugun elimizning ajoyib xonadonlaridan biridamiz. Qolaversa mana Yo'ldosh ota xonadonida desak ham balki adashmagan bo'lamiz. Avvalambor Yo'ldosh ota, Beka ona mana shu ajoyib sizning qutlug' ayyomlaringiz, ya'ni 75 yillik yubiley kechalaringiz qutlug' bo'lsin, niyatlaringiz ulug' bo'lsin deya bugun sizlarga tasannolar o'qigim keladi. Ana shunday ekan bugun mana shu ajoyib insonlarning yubiley kechalarini o'zlarining ajoyib istak va tilaklari bilan boyitish uchun ularning do'st yaronlari, qavm qarindoshlari bugun bir olam jahon tilaklari bilan davramizga tashrif buyurganlari. Va shuni ham aytib o'tishim joiz deb bilamanki, bugun ushbu davramizni o'zlarining ajoyib dilrabo qo'shiq va kuylari bilan siz azizlar qalbini xushnud qilish uchun mana o'z elingizdan yetishib chiqayotgan yosh san'atkor Qadamboy bugun davrangizga tashrif buyurganlar. Demakki, bugun mana shu davramizni ochib berish uchun so'z navbatini elimizning keksa el og'asi Xudoybergan akamiz Rajabovdan iltimos qilaman, davramizni ochib bersalar. Eng avval sizdek ulug' insonni ko'raman deganlar. Men ham bugun ilk bor tabrik so'zlarini berish uchun so'z navbatini mana shu Xudoybergan akamizdan iltimos qildim, davramizni ochib beradilar. Marhamat. Hurmatli otaxonlar, mana bugun elimizda eng yaxshi insonlardan biri Yo'ldosh akaning xonadonida katta bir quvonch ustida o'tiribmiz. U ham bo'lsa mana shu Yo'ldosh akam bilan Yo'ldosh akamning 75 yoshi, Bekapomning eng sevimli yoshlardan payg'ambar yoshi 63 yoshining ustida o'tiribmiz. Sizlarning nomingizdan hurmatli otaxonlar, eldoshlar, mana shu davrani ochib berishni taklif qilgan ekansizlar, buning uchun rahmat. Davramizni ochiq deb e'lon qilishga ruxsat bergansizlar. Hurmatli otaxonlar, eng elimizning ishongan insonlari mana shu yerda o'tiribsizlar. Mana shu Yo'ldosh akamning yoshi, Bekapomning yoshi, hammalari sizlarga nasib qilaversin. Sizlarning ham uyingizda shunday 75 yosh degan, payg'ambar yoshi degan 63 yoshini nishonlash sizlarga nasib etsin. Hurmatli otaxonlar, eldoshlar, sizlarning nomingizdan, shaxsan o'zim nomimdan mana shu Yo'ldosh aka, Bekapa, yoshlaringiz muborak bo'lsin. Sizlarning yoshingiz o'g'illarimizga, kelinlarimizga, qolaversa aqliqlarimizga nasib qilsin. Shu vaqt shaklda ne bir orzularni niyat qilgan ekansiz. Mana shu orzularimizdan biri 75 yoshini niyatlab 75 yosh yubileyingizni o'tkazishga Alloh taolo muyassar etgan ekan. Bundan buyog'idagi niyatingizga Alloh taolo yetkazaversin. Yana 75 yosh berib, siz 150 yoshga chiqing, Bekapom 130 yoshga chiqsin. Mana elimizda shunday bir yaxshi kunning guvohi bo'lib o'tirgan oqsoqollarning ham xonadonida shu oqsoqollarning kiyimini bosib qo'yatirgan, mana shu davramizni to'ldirib o'tirgan yosh yigitlarning ham xonadonlarida shunday to'ylar bo'laversin. Momaxonlar, enaxonlar, sizlarning ham shunday uylaringizda yaxshi kunlar ro'yobga chiqaversin. Mana shu o'zlarimizning eldan yetishib chiqayotgan mana san'atkorlar, buni hammamiz o'zlarimiz bilasizlar. Yaxshi kunlarimizda yaxshi kayfiyat bilan, yaxshi dilrabo kuy va qo'shiqlar bilan sizlarning ko'nglingizdan yaxshi joy olsa, bular ham o'zlarini baxtiyor his qiladi. Bularning topganlari shunday uylantirish, qiz chiqarish, payg'ambar to'y berish, necha bir yubiley yoshlarini bermak bularga nasib qilaversin. Endigi davramizni qiziqarli olib qolish uchun Xudoybergan o'zlarining guruhbasi bilan sizlarning xizmatingizda. Marhamat Xudoybergan sizlarni shunday to'ylarga yetkazsin, sizlarning ham niyatingiz shunday niyatlaringiz ro'yobga chiqsin, sizlar ham shunday yubiley to'ylarni ko'rmak sizlarga nasib etaversin. Yashang, aytganingiz kelsin, albatta biz ham mana shu tilaklarning tilakdoshimiz. Bo'lmasa men sizlarni mana shu yo'ldosh otamiz, Beka onamizning o'z qo'li bilan bo'lmasa ham ularning qalblariga yoqin kishilar tomonidan ham tayinlangan noz ne'matlarga taklif qilmoqchiman.